bizda ham biru bir gollarga boy so'ngi turni birgalikda ko'ryapmiz mana bu qo'pollik ham sarraq -ha. o'tganlarga ham va var aralashyapti ehtimoliy qizil кaрtochka uh yana nimanidir qaysidir holatni takroran ko'rishyapti <mary> umuman boshqa holatni ko'rib chiqmoqda sanjar tursunov hozir akmal mamuyning yuziga zarba bergan ha mana shu holat ko'rilyapti qadrli do'stlar umuman boshqa futbolchilarning o'zaro raqobati yoki odobsizligi deymizmi qo'lini yoki tilini tiya olmagani borib urayapti. hozir sanjar tursunov maydondan chetlatilish ehtimoli bor hozir kimni chaqiradi sariq bekor qilinmoqda islom to'xtaxo'jayev ho'p ikkinchisichi qo'shaloq qo'shaloq qizil bunaqasi doim ham bo'lavermaydi qadrli do'stlar var bir marta aralashib bitta holatda to'xtalish qilib ikki futbolchining holatini qo'polligini ko'rib chiqmoqda va har ikkalasini temur to'xtasinov maydondan chetlatayapti qizil kartochka bitta var ikkita chetlatish bir o'q ok bilan hozir temur to'xtasinov ikkita quyonni urdi qaysidir ma'noda u bunaqasini men futbolda ko'rmaganman yaqin vaqt ichida ko'rmaganman bir marta to'xtalish var ikkita vaziyatni ko'rib chiqdi va har ikkalasida okmk zarariga nasaf foydasiga qaror qabul qilyapti ha sanjar tursunovning harakati qizil ha islom to'xtaxo'jayevning foli bu so'ngi umid foli u ham qizil hakamga menimcha ortiqcha e'tiroz bo'lmasa kerak yana bilmadim hali vaziyat bo'yicha albatta eksport hakamlar qo'mitasining o'sha maxsus mutaxassislarning fikrini ko'ramiz hakamga bosim bo'lyapti okmk maydonda to'qqiz kishi bo'lib qolmoqda har ikkala vaziyatni bizga namoyish etib beris, berishdi har ikkalasi tasvirga tushib qoldi